Hammaga salom, sizlar bilan Nurshodbek. Bolalar, bugun Chust haqida gaplashamiz. Chust haqidagi videoni ekran chetidan ko'ringlar va akkauntni obzorni ham ko'ringlar. Bu mani akkauntim. Hammaga xayr. Okey, bolalar. Yana bir bor hammaga salom. Sizlar bilan Nurshodbek. Bolalar, Chust nima o'zi? Chust bu bizani headshot urishimizga yordam beradigan narsa. Ya'nida cheat shunga o'xshagan narsa. Bu Chust bepul narsa. Bu Chustni qaydan yuklab olamiz desanglar, qaranglar. Birinchi bo'lib Telegramga kirasizlar. Mana Telegram qidiruv joyiga mana shu yerdan PUBG Mobile Chust deb qidirasizlar. Mana bu yerda narsa bor, haligi joy to'shalgan. Mana ikkinchi kanalga kirasizlar. Shu yerda har xil mana bunaqa chustlar bor. Kirib bemalol yuklab olsanglar bo'ladi. Bu описаниеda ссылкасini qoldiraman. Bolalar, sizlardan bitta iltimos. Mana shu oy oxirigacha sizlardan iltimos 200 ta bo'laylik. Mana shu oy oxiri man tug'ilgan kunimda direktor boy tanisanglar, подписка qo'yinglar o'sha Minecraft. Давай.